Зовут меня Кенты, чё там, брат? Насвай бар ма, қаяқтан боласың, қарындас? Откуда ты? Она с Казахстана. Насвай не кидаем, потому что это харам, харам, харам. Papi, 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 papi. Bananana, sexy mama, twerk voor me, doe het traag, anana. Hoe je loopt. Дігдік, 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 шабамын. Байдың, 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 байдың қыз. Tor ko'chaning bir kulbasida sevgilim bor, ariq yoqasida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nigina TikTokdan ketsin deganlarga javobingiz qanday? Sizlarni menga gapirayotganinglar befoyda, chunki man bunaqa vaqtini negativ yozadigan odamlarga sarflamayman ham, e'tibor ham bermayman. Так что menga пофиг degan gap bor. Aha, bugun nimalar qilib muxlislaringizni xursand qilmoqchisiz? Bugun kutilmas narsalar bo'ladi. Taklif qilingandim hozir komandada.